Qizim sizmisiz? Nima? Shahloxon qizim sizmisiz? Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Va alaykum assalom. Men sizni muxlisingizmanda. Sog' bo'ling, rahmat, rahmat. Mana abjamni nabirasini to'yida kelin salom qilganingizni ko'rib shunday yosh ko'rib qoldim. Shunday yosh ko'rib qoldim. Men ham sizni shu Sog' bo'ling. Pechkani ustida o'tirib, hozir uni nabiramni to'yiga kuyov salomga aytmoqchi edim. Mayli, ammajon, jonim bilan boraman. Yo, endi unaqa demangda, bu yoqda meni nabiram ham gazini bosing, gazini bosing deyapti. Kim bu? Men aytyapmanki, mana achamni nabirasini to'yida, mana Bolta to'yxonasida bo'lganda kelin salom shuni qilganingizda shunday yoqtirib qo'ygandim. Muxlisangizman o'zim. Hay, onang o'lgilsin. Qaydanam boshladim shu kelin salomni, qaydanam boshladim. Iltimos, Qayoqdan keldi onang bu o'lgilsin. Mana bolalar? nabiram kulay bo'lib yopishib olgan menga shundoq. Men gaplashib bering, gaplashib bering. Bo'lmasam kulay ichib o'zimni zaharlab o'ldiraman deyapti.